uyda ayol ko'rmagan erkak. Ya'ni erkaklar har doim ertalabdan kechgacha ish bilan band bo'ladi. Mana shu ro'zg'or yumushi uchun o'z ishlari bilan band bo'lib, uyga qaytadi. Qaytganda uni mana bu ko'rinishdagi ayol kutib olsa. Qayerda edingiz? Nimalar qildingiz? Telefon qilsam ko'tarmaysiz? Ya'ni tergov. U uyda kimni ko'ryapti? Yoki aksincha, ko'chaga chiqishidan oldin yoki uyga kelayotganida, "Voy, mana buningizni kiyib oling, mana buni kiying, o'zingizga qarang, ovqatlandingizmi? Unaqami, bunaqami?" Nima u bilmaydimi? Nima qilish kerakligini, qanaqa kiyinish kerakligini? U yana ensasi qotadi. Yana shunaqa ayollar bor. Shundoq erkak kelib, uyini eshigini ochib, shundoq qarasa, sochlari to'zg'igan bir ahvoldagi uy xizmatchisi. Ovqat zo'r, uylar top-toza. Hamma joyga havas qilsangiz bo'ladi. Ammo uyda ayol yo'q. Va yana mana shunday ayollar bor. Erkak ishi sabab asabiylashib kelsa, yoki voqealar sabab, o'sha ko'chada bo'lgan voqealar sabab qanaqadir asabiy holatda bo'lsa, mana shunday o'zini tutadigan ayollar ham yo'q emas. Voy, shunga ham siqilasizmi? Qancha pul kerak sizga? Men o'zim hal qilaman hamma narsani. Bir og'iz aytsangiz bo'lmaydimi? Xuddiki uni muammolarini hal qilib beradigan o'rtoq. Bunday ayol bo'lish yomonmi? Men yomon demayapman. Men mana shunday obrazlardan zerikkan erkaklar ko'chadan ayol izlash haqida aytmoqchiman xolos. Shuning uchun aziz ayollar, siz shunchaki ayol bo'ling. Boshqaga turmush o'rtog'ingizning ehtiyoji qolmasin.